Ya Rasululloh, sizni bu dunyoda ko'rmadik. Ovozingizni eshitmadik. Yuzingizga boqmadik. Yonma-yon yurmadik. Lekin bilasizmi? Qalbimiz doim sizni sog'indi. Gunohlarimiz ko'p bo'lsa ham sizni sevishda davom etyapmiz. Sizga loyiq ummat bo'lolmayotgan bo'lsak-da, sizning shafoatingizga erishish ilinjidamiz. Ya Rasululloh, siz haqingizda eshitsak yuragimiz titraydi. Mening ummatim deganingizni eshitsak ichimiz ezilib ketadi. Chunki siz bizni ko'rmasdan turib sevdingiz. Bizni ko'rmay biz haqimizda qayg'urdingiz. Ota-onamizdan-da mehribon bo'ldingiz. Ya Rasululloh, sizni ko'rgan sahobalarga havas qilamiz. Ular sizning ortingizda namoz o'qishdi. Sizning ovozingizni eshitishdi. Siz kulsangiz ular ham kulishdi. Biz esa har safar Madina nomini eshitsak ham ko'zimiz namlanadi. Chunki o'sha tuproqda siz yurgansiz. Ya Rasululloh, sizga uzoqdan salovat aytayotgan millionlab qalblar bor. Ular sizni ko'rmagan, lekin sizni hammadan ortiq yaxshi ko'rishadi. Va har safar salovat aytganda ichlarida bitta orzu yashaydi. Ya Rasululloh, sizni bu dunyoda ko'rmadik. Ovozingizni eshitmadik. Yuzingizga boqmadik. Yonma-yon yurmadik. Lekin bilasizmi? Qalbimiz doim sizni sog'indi. Gunohlarimiz ko'p bo'lsa ham sizni sevishda davom etyapmiz. Sizga loyiq ummat bo'lolmayotgan bo'lsak-da, sizning shafoatingizga erishish ilinjidamiz. Ya Rasululloh, siz haqingizda eshitsak yuragimiz titraydi. Mening ummatim deganingizni eshitsak ichimiz ezilib ketadi. Chunki siz bizni ko'rmasdan turib sevdingiz. Bizni ko'rmay biz haqimizda qayg'urdingiz. Ota-onamizdan-da mehribon bo'ldingiz. Ya Rasululloh, sizni ko'rgan sahobalarga havas qilamiz. Ular sizning ortingizda namoz o'qishdi. Sizning ovozingizni eshitishdi. Siz kulsangiz ular ham kulishdi. Biz esa har safar Madina nomini eshitsak ham ko'zimiz namlanadi. Chunki o'sha tuproqda siz yurgansiz. Ya Rasululloh, sizga uzoqdan salovat aytayotgan millionlab qalblar bor. Ular sizni ko'rmagan, lekin sizni hammadan ortiq yaxshi ko'rishadi. Va har safar salovat aytganda ichlarida bitta orzu yashaydi.